Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Uzun va qalin kipriklar barcha ayol va qizlarimizning orzusi hisoblanadi. Afsuski, dunyo bo'yicha 90% ayol va qizlar o'z kipriklaridan qoniqmaydilar. Hamma kipriklari uzun va qalin bo'lishini xohlaydi. Xo'sh, uy sharoitida buning iloji bormi? Albatta, chorasiz narsaning o'zi yo'q. Ushbu video lavhamiz orqali kana kunjut moyining kipriklarga foydasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Kana kunjut moyini haftada 4 marotaba kechqurunlari kiprigingizga suring. Tez fursatda kutilgan natijani sezasiz. Agar siz sochingiz va kipriklaringizni yanada go'zal bo'lishini istasangiz, unda kana kunjut moyiga xuddi shu miqdorda baliq moyini qo'shib, soch va kipriklarga surtasiz. Ushbu aralashma moyi juda mayin va foydalidir. Bu aralashma kiprik va sochlarni tez o'stiradi va jilolantiradi. Kanalimizga a'zo bo'ling va siz uchun kerakli bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.